aparat o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Aparat abonenti возможно выключен или находится вне зоны обслуживания сети. Farhod aka. Nabey. Men erkaklarni puliga qarab muomala qilmayman. Shukr. O'zimni yaxshigina biznesim bor. Oho, zo'ru. Shuning uchun ham sizga tam berib o'tiribman-da, Shahloxon. Nega? Nega tam berasiz? O'zi endi tanishdik-ku. A boya ko'zimni oldida mehribonlik uyiga 3000 dollar berib yubordingiz-ku. Ha, o'ma. Men uchun oddiy ehson. Xudo ham berganga beradi. Shuni unutmang. Shuning uchun ehson chiqadigan joy topilsa, umuman o'ylanib o'tirmayman. To'g'ri qilasiz. Menimcha, ularga ko'p ehson qilgansiz shekilli-a? Oldingizga to'g'ri kelishdi. Ularmi? Eski tanishlarim. Ko'p ehson qilaman. Eski tanishlarding. Agar men olib borib qo'yaman demaganimda ular sizni ilib ketishardi. Ha. Nimasini aytasiz? Haydovchimga ham javob berib yuborgandim. Shahloxon. Biron joyga borib bir qahva xo'rlik qilmaymizmi? Yo'q. Farhod aka kech bo'ldi. Agar biznesga qiziqsangiz, biron joyda o'tirib gaplashamiz. Albatta uchrashamiz. Farhod aka, hammasi uchun rahmat. Yana boshqa ko'risharmiz. Yaxshi qoling. O'tda. Yaxshi dam oling. Xo'p. Bu Shahlo deganlarning firmasi hech qayerda yo'q. Hozir har qanday tijoratning internetlarda reklamalari, kanallari bo'ladi. Yoki men firma nomini noto'g'ri yozibmanmi? Yana bir qidirib ko'raychi. Yo'q, bu qizda bir gap bor. Farhodni ogohlantirmasam bo'lmaydi. Bu qizda aniq bir gap bor. Zo'r o'ynading rolingni. O'zim ham ishonib qolay dedim. Voy, rostdan ham mehribonlik. Uy xodimmikansan deb o'ylabman. Voy. Sen ham bittada 3000 dollarni sanab berdingda, ko'zim chiqib ketdi dedi o'zi ham. Men bir 200 dollar ehson qilasanmi deb o'ylabman. Ha endi yaxshi baliq qarmoqqa ilinib turay deganda, nega jim turay? Yana pulim o'zimga qaytib kelishini bilsam. Ha, men ham qaytarib berishimni bilib shuncha pul berib yuboryapti dedim. Ha, endi ko'p gapirmay pulim olib kelgin. Shahlo, pulingni ikkitasi koronavirusga chalingan ekan, o'lib qoldi. 2800 olib boraman. Bekorlarni aytibsan. Meni dollarlarim hammasi homilador edi. Tag'in 6000 dollar qilib olib kelib bermagin. Toba, senga bitta gap topib berib bo'lmaydi. Bo'pti, qachon ko'rishamiz? Kechki yana bir marta qarmoq tashlab ko'raman. O'sha paytda sendan hamma pulni olib o'tib ketaman. Xo'p, mayli. Qaytgancha. Sen ham bekor yurmay, qarmoqqa ilintir birontasini. Bo'pti.
O'zing nasira. Kechki ko'rishamiz. Ha. İnternette tıpıtını çıkarıp kıdırdım. O kız etken hiç kanaka firma yok. Böyle şu mümkün olmaz. İş olmasayım merhamet. O zinem kıdırıp kur. Kıdırıp kurşum şart ama. Bir onu hamkorlarımla yaklaştım, kurdum. İhtiyon kıyandıyam kurdum. Ne giyana şüphe kılış mı gerek? Bilmedim orta. Kandaydır şüpheli korundu da. Ayol bo'lsa senga darrov shubhali tuyuladi. Nima qilay? Ayollarni ko'rsang, doim shunaqa o'zingni yo'qotib qo'yasan. Ko'zlaringdan ko'r bo'lib qoladi. Shundan keyin shubhalanaman-da. Qolaversa do'stmiz. O'zicha Shahlo ham ko'zni ko'r qiladigan ekan-da, ko'rdingmi? Ha? Muomlani ko'rdingmi? Qomatga-ku gap yo'q. Ana aytganimdek seni uni biznes emas. O'zi qiziqtiryapti. O'zi ham zo'r, biznesi ham zo'r. Hech qachon yutqazmaydigan hamkor. Tushundingmi? Bilmadim. Men seni shunchaki ogohlantirdim. Ko'zingga qara. Xo'p, xo'p. Xo'p. Tova, iki kundan buyon şu ahval. Telefonu nega o'chik? Ertalab so'rasam, jo'yali javob ham bermadi. Dadasi birontasiga elakishib qoldimikan? Yo'g'a. Birdan bunaqa bo'lmas. Lekin yangi hamkor ayol kishi deyotgandi. Yuragim g'ash. Ish qilib, dadasi tinch bo'lsin-da. Qani oldik? Hamkorlik emas, abadiy bo'lsin. O'zingizniki mi yoki ijarami? Nima keldi? Uy o'zimniki. Amerikadan kelib sotib olganman. Oo. Zo'r-ku, ha? Sizni bekorga uyga taklif qilmadim. Firmaning ishidan tashqari tijorat ham boshlamoqchi ekansiz. Balki birga qilarmiz, ha? Yaxshi bo'lardi. Biriksim yiqqanim bor edi. O'shanga nima ish boshlasamikin deb turgan edim. Ah, yaxshi. Men bir o'zimman. Agar ikkalamiz qo'shilsak, juda bir katta kuch bo'lardik, hamkor. Lekin meni oilam bor, bolalarim bor. Qanday bo'larkan? Hayolingiz qursin. Men bu yerda ticaret kılış için şerik gerek diyemem. Şunu değil mi? Lekin hayalizi kaçışı beciz giymez. Rastın aitsem, uzun hem yalnız mı? Erim bilen, befarzantlik sebep ajrashdik. Doğrusunu aytsam, yolg'iz yashashga qiynalyapman. Ayol kishiga suyanchiqsiz yashash juda qiyin. Har qadamda aldanib qolmaymanmikan deb xavotirda yuraman. Yolg'izman deng. Menga bemalol suyanishingiz mumkin. Shunaqa deyishingizni bilardim. Ha, aytgancha. Ovqatim ham pishib qoldi. Sizib... Yo'q, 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 yo'q.
Men shoshib turaman. Kech bo'ldi, Shahloxon. Men endi boray. Qayerga shoshasiz? Axir siz bilan hali tijorat haqida ham gaplashmadik-ku. O'zim ona qizim. Yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Ha. Barakalla qizim. Necha olyapsan? 5. Barakalla, barakalla. Qani? Qani? Barakalla, barakalla. Qani? Mana murabbolardan oling-chi. Qani, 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 qani. Adasi, kecha kech keldingiz-a? Endi bizning ishi bilasan, onasi. Ilgari bunaqa kech qolmasdingiz-da. Aytdim-ku, yangi hamkorim bor. U bilan shaxsiy biznes qilmoqchimiz. U qanaqa bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Firma orqali hamkorlik qilamiz. Yana shaxsiy tijorat ham boshlamoqchimiz, onasi. Hamkorim Amerikada yashab kelgan. U yoqda ham biznesi bor. Men xavotir olib har xil xayollarga boribman. Nega xavotir olasan? Ishim shunaqa. Qizim, tezroq choyini ich. Men o'zim seni maktabinga tashlab o'taman, xo'p? Bo'la qol. Onasi, quymog'ingni hidi chiqib ketdi, hamma yoqqa. Voy, esim qursan hozir. Yana o'sha gapmi? Anima. Tanishlarini topdim. Surishtirdim. Vohiman qilma, do'stim. Men shaxsan Shahloni o'zi bilan gaplashdim-u. Shu gaplashganingni bilganim uchun aytyapman-da. U Amerikaga ketish uchun pul topish chorasini qidiryapti. Erunga xiyonat qilib, O'zbekistonga jo'natib yuborganmish. Alamini olish uchun ham ketaman, deyapti. Do'stim, men o'zi bilan gaplashdim-u. Eri jo'natib yubormagan, befarzandlik uchun ajrashib ketishgan. Akelasi olib bu yerdan ham uyopdi-ku. Menga qara, bizni firma bilan shartnoma qilmoqchi. Mana shu yerda shaxsiy biznesi ham qilmoqchi. Puli bormish. Uni niyati boshqa. Qiziqsan-a. Amerikada 10 yil ishlaydi-yu, puli bo'lmaydimi? Ha? Ana kela solib uy oldi, dang'illama uchastka oldi deyapman-u. Buncha soddasan-a. Nima ishlaganini eri bilan ishlaganda qolaversa, hamma narsasini eri o'zini ota-onasi nomiga olgan ekan. Bu Shahloga hech narsa tegmaydi. Nobodo erini nomida bo'lganda balki Shahloga uni yarimi tekkan bo'lardi. Namuncha g'ibatchi qotillarga o'xshab gapirasan-a? Men o'sha kuni Shahlonikiga bordim. Ancha o'tirdik, dardlashdik, gaplashdik. Sen aldagandir-da, do'stim. Bu Shahlo deganlari singlimni sinfdoshi bo'lib chiqdi. Qolaversa singlimni o'zi ham surishtirib berdi rosta. Baraka topgur. Shaxsan o'zi bilan gaplashdim. Ko'zlarimga qarab gapirdi. Aldamas? Bilmadim. Men seni ogohlantirdim. Yana bir gaplashib ko'rish, bir gap bo'lar. Xo'p, bunday bo'lsa, men yana bir surishtirib ko'raman. Bilganing qil. Tezroq ishlarimni bitirishim kerak. Farhod aka ishongan paytdan foydalanishim kerak. O'zi qo'lida qancha pul bor ekan? Nima qilsam ekan? Yana bir uchrashib, rejalari, puli haqida bilib olishim kerak. Uf, men haqimda bilishidan oldin tezroq ishimni qilishim kerak. Oldidagi yordamchisi ko'zimga juda tanish ko'rindi. U ham menga g'alati qaradi. Ish qilib tanish chiqmaylikda.
Men haqqimda bilmasin. Tezroq ishim qilishim kerak. Alo. Assalomu alaykum Farhod aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Shahloxon, omonmisiz? Yaxshi. Bir xabarim olaydimisiz? Biznes hamkorim shunaqa bo'ladimi? Ha, endi sal noqulayroqda. Nega noqulay? Bu tijorat qiladigan odam pul tikadi, maslahatlashadi. Yoki boshqa hamkor topayman. Bu nima deganingiz, Shahloxon? Axir o'zingiz Amerikadagilar bilan gaplashib olay dedingiz-ku? Gaplashdim, Farhod aka. Ular tez kunda mol jo'natadigan bo'ldi. Faqat biz pulni yuborsak bo'ldi. Qancha mol ko'p olsak, bizga shuncha arzon qilib berar ekan. Bo'ldi, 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 gaplashavering. Men tayyorman. Ha? Xo'p bo'ladi, xo'p, xo'p. Onasi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Ha, yaxshi. Men bugun juda charchadim, to'g'risi. Xo'p, sizga. Ha, nimang bor? Qani? Alo, yuklarni gaplashib qo'ydim. Faqat pul muammo bo'lyapti. Ha, bo'ldi Shahloxon, gaplashing. Ha, men ham beraman borimni. Boringiz qancha chiqadi o'zi? 8 ming, 10 ming dollarim bor. Voy. Farhod aka, bu pul nima bo'ladi? Yo'lda qolib ketadi-ku. Pulim bor desiz. Men 30-40 mingiz bormi debman. Yo'g'e, uncha pulim yo'q. Shu pul bilan boshlasa bo'lmaydimi biznesni? Farhod aka, men o'zim 30 ming dollar tikyapman. Bir yo'la kattaroq mol olib kelaylik. Shunda bizga ancha arzon tushardi. Qayerdan olaman buncha katta pulni? Mashinamni sotsammikin, ha? Bilmasam. Tijorat boshlamoqchi bo'lgan siz-ku. Siz bilasiz-da endi yog'ini. Mayli, surishtiraychi men. Qanchaga ham ketardi mashinangiz? 15 ming, 20 ming dollar hech narsa bo'lmaydi. Toping yana, Farhod aka, qarz bo'lsa ham oling. Ha, mayli, oshno og'aynlardan surishtirib ko'raman, xo'p. Shilanchamalab kechki uyimga kelsangiz, hamma daromadlarni hisob-kitobini qilarmidik. Xo'p bo'ladi, xo'p. Harakat qilaman. Onasi. Tabiiy, adasi. Biznes boshlamoqchi edim. Aka-ukalaringda pul yo'qmikan? Bir so'rab ko'rmaysanmi, ha? Akam yaqinda qiz chiqargan-ku, o'zingiz bilasiz, puli yo'q. Akam xotini shartnomada o'qiydi. Hamma pulini kontraktga to'layapti. Zo'r biznes chiqib turdi-da. Kattagina pul kerak. Yig'ib yurganingiz bor-ku, shu yetmas ekan. Bu kamlik qilyapti-da, xotin. Unda qarz olsangiz qanday qaytarasiz? Foydasi dahshat bo'ladi. 6 oyga qo'ymasdan qutulib ketaman, xotin. Unda mashinangizni soting. Mashinani sotsam ham kamlik qilar ekan-da. Nima qilib bo'lsa ham, boshqa yo'l bilan topib bo'lsa ham ketishim kerak, oya. U yerda ishim yaxshi edi. Yerim ishdan bo'shattirdi demadingmi?
yana topamayish. O'sha erimni kasod qilmagunimcha tinchimayman. Axir o'zingiz o'ylang. 10 yil itdek ishladim. Ayollar orada onalik ta'tiliga chiqadi. Men tug'madim. İtdek ishladim faqat. Topganimizni erimikiga qo'shib jo'nataverdik. Mana dang'illama hovli ham qurdik. Ko'p qavatli uy ham oldik. Lekin erim avvaldan niyati boshqacha bo'lgan ekan. Hovlini ham, uyini ham ota-onasining nomiga o'tkazibgan. Oyi, men hozir qonuniy ajrashsam ham hech narsasiz qolaman. Bu yerimdan qanaqa yo'l bilan bo'lmasin haqqimni olishim kerak. Qanday olasan? Bo'ldi, o'ylama o'sha molingni. Biron haqqi biroda qolmaydi. Tinch o'tir. Tinch o'tira olmayapman, nega tushunmaysiz? Qo'yinda bolam, shu yerda turmushga chiq, bolali bo'l. Shuncha mehnatimchi oyi. Bironing haqqi biroda qolib ketmaydi, deyapman senga. Eringa insof kirib, yaxshi gapirsang, qaynotalaring bilan gaplashsang, balki ko'p qavatli uydagi uyingni berar. Oyi, bu yerda yasha olmayman ortiq. Baribir ketaman. Men topgan pulimni sizga berib ketaman. Orqamdan yuborarsiz. O'zing bilan olib ketsang-chi. Qonuniy ketsam, olib ketsam bo'ladi. Bo'lmasa chiqib keta olmayman, oyi. Men boshqa davlatlar orqali ketmoqchiman. Shuning, tavakkal qila olmayman axir. Odamni xavotirda o'ldirmagin-da endi, bolam. Bo'pti, oyi. Xotiraming. Mayli. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti. Shahlo aniq Farhodni chuv tushirmoqchi. Farhod esa uning ishvalariga ishonib yuribdi. Nima qilib bu qizni sirini fosh qilsam? Farhodni ko'zini otsam ekan. Yo Shahloning o'zi bilan gaplashsam ekan. Hamma siringni bilaman. Farhodni tinch qo'y desam ekan. Nima sirimni bilasan desa nima deyman? Eringdan ajrashgan ekansan desam u ham, "Ha, ajrashganimni yashirganim yo'q" deydi-da. Marhamat. O'zim chaqirmasam kelmaysiz ham, a? Keling, o'tiring. Qayinda uy ish deb yuribmiz-da. Shu desiz, shu uyimni sotuvga qo'ydim. Voy, nega? Amerikadagi anu hamkorlarim bilan gaplashgandim. Shunaqa hamkor topdim desam, birinchi marta biz bilan hamkorlik qilayotganlarga yetkazib berishni o'z zimmamizga olamiz deyshti. Zo'r-ku. Tasavvur qilyapsizmi? Shuncha tovarni olib kelib olishni o'zi falon pulga tushardi. Olib kelishni o'zidan ham zo'r foyda qolar ekan deb shartta shu uyimni sotuvga qo'yib yubordim. Qo'yib. Siz nima qiladigan bo'ldingiz? Mashinangizni sotadigan bo'ldingizmi? Foydasi ham shunga yarasha bo'ladi. Yana bitta mashinani puli keladi sizga. Agar yiqqaningiz ko'proq bo'lgandami-da? Shunga uyimni sotsammikan deb turibman. O'h, zo'r fikr. Yaxshi fikr. O'sha uyingiz orqasidan yana bitta uyni olasiz. Aytgancha uyingizni sotsangiz, oilangiz qayerda yashaydi? Bir ikki oy ijarada turib turarmiz. Ha, zo'r reja o'ylabsiz. Parvo qilmang. Undan ham yaxshi uylarni sotib olasiz hali. Ilohim, aytganingiz kelsin. Ana otasi, amatajon. Ha, dadasi, kayfiyatingiz yo'q, pul topolmadingizmi? Onasi. Mashinani ham, uyini ham sotmoqchiman. Mashina-ku, mayli.
Lekin uyni sotib nima qilasiz? Uy olish qiyin bo'lsa. Amerikadagi hamkorlarim birinchi marta yuk olayotganim uchun yetkazib berishni tekinga qilib beryapti. Bilasanmi? Qancha foyda qilamiz? Bilmadim dadasi. Uy juda ham o'ylab ko'radigan masalada. Dadangizga, aka-ukalaringizga aytdingizmi o'zi? Hech kimga aytmoqchi emasman. Hisob-kitob qildik. O'sha yo'l kirasi tekinga keladigan molni hisobiga bundan ham yaxshi uy olsak bo'ladi. Shunchalar ishonarlimi? Nega ishonchli bo'lmas ekan? Shahlo bilan gaplashdim. Eri 10 yildan beri o'sha yoqda, hamkorlar juda ham ko'p. O'zi ham bitta uyni sotib mol olyapti. Shubsiz, hamkoringiz ayol kishi bo'lgani uchun shu ishlaringiz menga umuman yoqmayapti. Hali ishim emas. Ayol yoqmayapti deng. Hozir rashkni bir chekkaga surib qo'ygin. Foydani o'yla onasi, foydani. Bilmasam, nimagadir ko'nglim g'ash. Shahlo, sizni bu yerga bekorga chaqirmadim. Farhod hozir uyga xaridor qidirib yuribdi. Mashinasini ham sotib bo'ldi. Farhod ekani yaxshi hamkor ekanligini bilardim. Farhod yaxshi hamkorgina emas. Yaxshi inson ham. Sodda. Ishonuvchan. Halol yigit. Men Farhodni bir necha yillardan buyon bilaman. O'sha siz uchun sotayotgan uyni ham, mashinani ham yillab misqollab tergan pullariga olgan. Qolaversa uni ikkita bolasi ham bor. Tushunmadim. Nega bularni menga aytyapsiz? Men ko'p o'yladim. Farhodga yordam berish yo'llarini qidirdim. Shahlo, siz haqingizda barchasini bilaman. Qiziq. Nimani bilasiz? Eringizdan o'ch olish uchun Farhoddan foydalanayotganingizni. Men sinfdosh dugonangiz Lolani akasi bo'laman. Lolani? Ha, birinchi marotaba ko'rganimda siz ko'zimga juda ham issiq ko'rindingiz. Qayerda ko'rgan ekanman deb ko'p o'yladim va oxiri esladim. Niyatingiz nimaligini ham bilaman. O'sha siz aytayotgan firma ham hamkor hammasida yo'q. Hammasi aldov yo'li bilan pul ishlash usuli, to'g'rimi? Nega endi? Tijoratimiz bor narsa. Aldamang, Shahlo. Siz o'sha aytayotgan firmani internet ijtimoiy tarmoqlarda ham qidirdim, lekin topa olmadim. Agar firma haqiqatdan bo'lsa, mana kompyuter. Marhamat qilib, ana shu firmani ko'rsatingchi. O'zingiz uysiz, hech narsasiz qolganingiz uchun boshqalarni ham qurbon qilmoqchimisiz? Sizni yeringiz aldagan bo'lsa, Farhodda nimayim? Siz bir o'zingiz ko'chada qolgan bo'lsangiz,
Farhodning ikkita bolasi bor. Siz 10 yil tirnoqqa zor bo'lgan ekansiz. Nahot bolaga zor ayol 2 nafar bolani ko'chada qolishiga vijdoni yo'l qo'ysa. Uyaling. Dadasi, uyni qo'shni Roshan aka olganlar yaxshi bo'ldi-ya. Agar begona odam olganida chiq derdi, ko'chib yurarmidik. Men ham shunga xursandman-da. O'zimizning mahalladoshimiz, qo'shnimiz pulni ham 2 kunda naqd qilib olib keldi. Yaxshi bo'ldi. Endi yuklar qachon kelar ekan? Hali pulni bermadik-ku. Bersam shu 2 haftada keladi. Aytdim u senga. O'zi ham yashayotgan uyini sotdi. Bo'lmasam pulni tezroq berishingiz kerak ekan-da. Men ham shuni o'ylab turgan edim. Hozir Shahloga telefon qilaychi. Obbo, telefonu o'chib ku. Ha, ertaga gaplashasiz. Bugun kecham bo'lib qoldi-ku. Ha. To'g'ri aytasan. Hey, sevaman, sevaman. Sevaman, sevaman. Ha, yaxshi bo'lsan. Yaxshi keldingmi? Tuzomisan? Yaxshi o'tiribsanmi? Rahmat. Abu, kayfiyating zo'r, tinchlikmi? Ey, seni oldingda tez orada boyib ketadigan odam o'tiribdi. Buni qara ya. Mana, shartnoma ko'rib qo'y. Abu, soxta hujjatdan mana bu kompyuterda senga 10 ming talab chiqarib beraman-ku, do'stim. Eh. Menga qara. Shahloga uyingni pulini berdingmi? Qayoqdan bilding? Axir senga aytgandim-ku, uni firibgar deb. Men biznesni boshladim. Sen mamlaqa shubhalanib o'tirguningcha men milliarder bo'lib ketaman. Eh, milliarder, milliarder. Ko'chada qolganingni bilasanmi? Ey, bo'ldi qilsang-chi. Xo'sh, hozir mana o'z quloqlaring bilan eshitasan. Alo, Shahlo, yaxshimisiz? Alo. Zarif aka, nimaga? Baribir niyatingizdan qaytmadingizmi? Axir kecha fikringizdan qaytgandingiz-ku. Men nima qilay? O'rtog'ingiz o'zi qo'yarga qo'ymay pulni berib ketdi. Olishga majbur bo'ldim. Nima? O'rtog'ingiz laqma bo'lsa menda mayib. U bola chaqasi bilan ko'chada qoldi. Vijdoningiz bormi? Aytayapman-u, o'zi olib kelib berdi. O'zi istagandir ko'chada qolishni. Men so'zim ustidan chiqdim. Pulni olishga harakat ham qilmadim. O'zi kelib tashlab ketdi. Shahlo, meni diqqat bilan tinglang. Hozir uyingizga borib pulni olib ketaman. Qochishga harakat qilmang. Bilasiz, siz haqingizda menda barcha ma'lumotlar bor. Qolaversa, kechagi suhbatimiz ham diktofonga yozilgan va hozirgi suhbatimiz ham dalil sifatida diktofonga yozib borilyapti. Agar qamalib ketishni istamasangiz, pullarni qaytaring. Menga qarang. Menga popsa qilmang. Shahlo, bu hech qanaqa do'q popsa emas. Agar
pullarni qaytarmasangiz, tegishli joyga murojaat qilamiz. Jin ursin. Kelib olib keting shu pulingizni. Iltimos faqat sizdan. Anu laqma do'stingiz kelmasin. Ko'rishni ham istamayman uni. Ha, har qalay vijdoningiz bor ekan. Ko'ziga qarashga uyalasiz-da. Menga qarang. Ko'p gapirmasdan pulingizni olib ketsangiz-chi, ha? Xo'p. Hozir yetib boraman. Sen shu yerda o'tirib tur. Bo'lmasa men borib pullarni olib kelay. Sara. Rahmat do'stim. Xudoyim menga sendek do'st berganiga shukr. Meni bir balodan saqlab qolding. Qo'ysang-chi, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Tushkunlikka tushma. Men tez qaytaman. Rahmat.